Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilari, agrotexnika ishqibozlari. Mana yangicha turdagi traktorlarimiz keldi. 4 поршень va 3 поршень li 504, 404, 304 markali mini traktorlarimiz, oldi orqa tortadigan 4x4 traktorlarimiz keldi, akalar. Birinchi manzilda aytib o'taman. Manzil Перевал dagi 3 7 patrni yonidagi yangi ochilgan magazinimiz. Bemalol kelaverasizlar. Mana yo'lni bo'yida joylashgan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, hozir to'rtta keldi, yana qolgan traktorlarimiz keladi. 1105 Zubr dan tortib 504 mini traktorimizgacha bor, hammasidan to'liq обзор larni qilib beramiz. Mana 504 markali 4 поршень traktorimiz ko'rishlari mumkin. Endi faqat, xudo xohlasa, mini traktor sotamiz. Buni запчасть lari, hamma narsalarini olib keltirib, ballonlarigacha, mayda detallarigacha topib, xudo xohlasa, tayyor qilib sotuvga qo'yyapmiz. Mana kanalimizga obuna bo'linglar, videolarimizni kuzatib boringlar.